Hammaga salom do'stlar. Bugun sizlar bilan men Prox.uz. Bugun videoda biz PUBG va Minecraft o'yini o'ynaymiz. Tak, hozir boshlaymiz endi. Tak. Hozir bu kirib turguncha sizlar videoga like va obuna bosib qo'yinglar. Tekinki bolalar, tekinki. Pulli bo'lsa ekan, pulli bo'lsa ekan, mayli endi. Ha, pulli-ku deb indamasin, tekin bo'lgandan keyin. Bitta oddiy telefondan bir yer chopmaysizlar, o'tin tashimaysizlar, oddiy telefon shunday. Bitta like bilan obuna bosib qo'ysa bo'ldi. Agar qo'ng'iroqchani bosalaring, men har kuni yangi video chiqarsam sizlarga yetib keladi. Hozir endi kirib olsin. Tak, mana kirib oldi. Endi bu yerdan qolganlarni ham qo'shamiz. Tak. Singlimni qo'shamiz. Bolalar keyin men tushunmayman, nima singlimga nimaga maftuna qiladi o'zini ismi Muslima bo'lib turib, bolalar ismi Muslima degan, maftuna maftuna deb oladi. Bo'lmasam qani to'rga to'r boshlaymiz. Singlim hozir bosib olsin-da. Ozgina pasaytirsak sizlarga shovqin eshitilayotgan bo'lishi mumkin. Tak. Ha, endi yuklab olguncha. Ey, bos. Davay, bos. Bosdi. Endi o'yinda o'ynaymiz. Agar shuni o'yinlarda 3-chi, masalan, Minecraft yoki PUBG'dan 3-chi, 4-chi qismini chiqarma agar xohlayotgan bo'lsalar, masalan, yanada shunaqa, yana shunaqa video chiqaring, yana shunaqa qismli videolar chiqaring yoki videoni oxiri qanday bo'ladi yo ko'proq bo'lsin deganlar uchun ko'proq chiqaraman. Faqat sizlar obunani bosmayapsizlar-da. Faqat qaytarib olyapsizlar. Bolam ne bo'lmaydi endi? I? Bola mana shu meni. I, qotib qoldi. Voy, hozir bola bir minut bo'ldi. Bola qaranglar, keyin obunani bosib turinglar. Sizlarga bitta gap bor. Mana orqamda sumka bor-ku, men sumkam. Orqamdagi sumkam ana umi Fir'avn sumkasimi bola, men shuni bilolmayapman-da. Mana taqib yurgan sumkam. Ye, headshot yedi bu. Mana baba o'ldirdi-da meni. Tak, mayli. Yerga yotib o'tyapti bu. Jon kam qolibdi baba. Amma 7-4 qilaman bularni. Voy, qaytib ketdi. Diyorbek 823. Tak, biz endi hozir yo'q qo'y. Ha, da, da, tushundim, tushundim. Tushundim. Bizga qanday javob bersa, biz ham shunday atlet qaytaramiz. Yebat, agar urganimda lekin shunaqangi hayron qolardim. Yebat. Ana tez qimillab olyapti-da. Joyida qotib tursa ekan. Hozir men M416 olaman. Qoyili, bitta o'qim tegmagan, bitta o'qim tegib o'lib ketdi. Voy bola. Hit berdi menga mana u. Yo'q, hit bermabdi. Teo Temurni uryapsanmi? Javohir 800 fanat bilan Teo Temurni fanatini uryapsanmi? Qarab turing. Yomon aytib qaytaraman. AVMda. Yepille. Kim mana shu AVMda? AVMda emas endi. Oddiy avtomatga headshot qaytardim. Bergan. Oddiy avtomatda o'q otsam headshot tegyapti. Ye, bola, ana qo'limdan chiqib ketdi-da, aylanib-aylanib ketdi. Oddiy botaning meni kill qildimi? Mana karda kill qilaman. Ha, chiqishini biluvdim-da. Lekin o'lib chiqdi, o'lib. Ye, yonimda ekan-ku mana bittasi. Iyi bu. Oddiy avtomat bilan o'ldirdimi shunda? Voy billa. U 9 ta o'qim qolganda. O'laman u. O'lsam ham ketdim. Ha, bab o'lardim-da. Ну, hozircha 8 ta kill. Normal hozir. Buni 11 ta, 12 ta qo'yaylik. Tak, bo'ldi. Tak. Xafa bilan o'ldirsam ayron qolib. Ha, bile. Nima bunday bo'lyapti? Nima bo'ldi? Mayli, e'tibor bermaymiz. Hozir endi kill qilamiz va. Ko'rlarimni yarmidan qoqordim-ku. Diyorbek oxiri killni berdi. Yo'q. Tak, eng zo'r Diyorbek bo'ldi. Yaxshi, nechta kill qilibdi bu Diyorbek? Ha, 15 ta kill normal. Men 3-o'rinda turibman. No, normal. Bolalar, endi biz bitta Erangel o'ynasak, a? Erangel qo'y, davay, Erangel. Erangel qo'y, davay, Erangel, ey. Davay bolalar, ketdi mana Erangel. Bitta Erangel o'ynaymiz, keyin agar vaqtimiz yetsa Minecraftda ham o'ynaymiz. Sizlar ungacha like bosib turinglar. Obunani ham bosib tursalaring, yaqinda 60 ta bo'lamiz bolalar, davay. 60 ta, 70 ta bo'laylik. Tak, nimagadir obunachim kamayib ketyapti-ra, vallahi men shuni tushunmayapman. Bir 58 ta qotib qoldik, ancha 57 ta yutib qoldik, 55 ta yutib, 57 ta keyin 56 ta yutib qoldik-da. Men sizlar uchun ancha qiynalib video chiqaryapman. Qiyin emas-ku bolalar. Bittamdek. Bunday bosasizlar bo'ldi. Mayli, endi agar bosgan bo'lsalaring, sizlarga ishonaman, chunki obunachimsizlar. Biz o'yinni boshlaymiz. Mana kiyimini kiyib olibman. Sal qoldi kiyib olishim, Mr. Beast kiyimi. Tak, bu yerda men 2, singlim 1. Hamma narsadan maftuna qilaveradi. O'zini ismasi Muslima. Faqat shu bilan o'ynaydi, chunki o'ynab. Mayli, endi boshlaymiz. Eng kallakasi zo'ri men ekanman, 18. Mana uni ko'rmay qoldim lekin. Polo Parvex eng zo'ri. Ne Parvex debman. Parvix ekan. 49 kolleksiya normal, RPS 69. Pochinki belgilaymiz. Endi bu yerga ketdik. Bolalar kommentariyada yozmayapsizlar sizlar. Ana deb bu yerdan ana PUBG'dan olsin, mashinada olsanga ana katta mashinga qizil, qora dedi. Unga kichkina mashinga dachaga men qizil dedim-ku. Bolalar nima bunday bo'lyapti? Ha, aytib kommentariyaga yozib qo'yinglar, balki hozir men kommentariyani uncha o'qimadim. Shuning uchun endi hozir bilmasam, balki yozgandirsizlar. Hozir bugun endi o'qiymiz, chunki bug bo'lib qoldi, mayli. Chunki biz qachon bir 90 ta yo 60 ta bo'lamiz, a? 90 ta bo'lib ketsak, tez-tez kolleksiyamni 20 qilsam, o'sha dacha mashinasi yo qora mashinada olaman. U sizlarga bog'liq qaysi mashinani tanlashim. Tak. Bochinkini ana shu uyga tusham, mayda uyga tusham. Katta uy yo'qmidi menga? Kimga ablavnini yangilanishi yoqdi, yoqmadi kommentariyada buni ham yozib qo'yinglar. Ancha bo'ldi, lekin hammamiz o'ynab yuribmiz. Bagni ko'ryapsizlarmi? Yerga tushaman hozir. Uyga tushamiz, ketdik. Uni uyda o'marib chiqaylik. Voy donli, Wi-Fi ketdi, Wi-Fi. Voy, бля. Охуеть. Bola, nima bo'lishini ko'rdinglarmi? Nima bo'lganini ko'rdilaring bola? Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Kir, kir, kir. Qoch, qoch, otyapti, otyapti. Voy, бля. Voy, бля. Ular like bosib turinglar, kommentariy yozib turinglar. Singlimni ham headshot berdi. Singlim nimagadir o'yindan chiqib ketdi shekilli. Voz kechib turishini. Ye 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 ye. Bittasi M416 qoqdi. Endi singlim ham kelyapti ana samolyotda. 1 2 3 Pochinkida paydo bo'lib qolamiz. Bola qani bo'lsam ketdi. 1 2. Oppa, ana Pochinkida ham oldiga kelib qoldik. Hozir video 10 minutlik bo'libdi, 11 minutlik bo'lyapti. Bolalar endi shunga obuna bo'lib qo'yinglar, shuncha harakat qilyapmiz. 1 milliard marta aytdim, eng qizig'i aytdi, ikkovimiz tushdik-ku, bag bo'lib qotib qoldik-da. Avtomatni oldim, otdim, bag o'lmadi. Tutasam ayrim. Ko'rdilaring bola tepasida. Iflos yemek kil qilmoqchi bo'lasan. Aldim. Tamam bo'ldi. Ozgina pasaytirib sizlarga baqirib eshitilayotgan bo'lishi mumkin. Mana shu uyda borib oldiga tushaydi. Hit bermoqchi. Kil chopar ey. Kilim chopdi mana u. Zaynab. Topsam mazangni qochiraman. Qayerdasan? Down. Yebat. Arqamda ekan. Voydanli. Bola mana shu joyda endi to'xtab turib, video necha minutlikka yetganini yozib qoldirdi kommentariyada. O'shanda kim videoimni yaxshi kuzatyapti va qanchaligini topa oladi, shuni tekshiramiz. Da singlim hali ko'chib ketdi. Davay. Davay singlim. Voy, yutqazdi bu ham. 3 bilan 4 endi omad tilaymiz 3 bilan 4 ga. Bizni qaytarish kerak bular. Tak. Ambo, qachon qaytaradi endi bular? Nima shu bagu qotib qolyapti? 76 mashina-ku, yaxshi-ku. Yana 120 FPS bo'lsa. Sal zaryatim sal kam qolibdi-da. No, mayli. Boshim kel qilmabdi. Tak, bolalar, videoga like bosib turinglar. Video ham ancha bo'lib qolibdi. Ko'pga cho'zilib ketdi deyman. Shularda tugatamiz, lekin hali emas. Yana ozgina vaqtdan keyin. Bu yerda zo'rlar ko'p ekanda, hammasi zo'r ekan. To'rlaring boya bittasi meni otmoqchi bo'libdi, 360 aylanib otdi. Lekin ben o'ldirdim, keyin men orqamdan chiqdi-da bittasi. Kutmagan joyimdan urdi. Hatto do'stimni kill qildim, head bilan kill qildim. Voy, dalin, to'ram help tushdi. 3 nima qilyapti bu? Pulga shoshilib. Voy, bilin. O'yinlarga match tushdi ekan, bot ekanki bu. Voy, bilin. Ana, banga beraveramiz. Yana help deymiz buni. Bolalar, endi hammaga xayr. Bugun sizlar bilan men Proxuz bo'ldim. Video 15 minutlikdan cho'zilganiga uzr so'rayman. Hammaga xayr.